Jasurbek. Assalomu alaykum obunachilar. Sizlar uchun Qirg'iziston Bishkekda toza qo'zilar deb pish qo'yganman. Bugunga nechta? Bugunga 4 dona. 4 dona. 4 dona legendadan chiqadi. Narxchi. Narxini bomba qilib beraman. Akalar videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Biz xudo xolasa Namangan ko'rib like bosib, komment bomba qilib turinglar. Namangan viloyati Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida Jasurbek ukamizga toza qo'ylar keldi deyapti. Shular xudo xolasa ko'rsatishga harakat qilamiz. Jasurbek, narx arzon bo'ladi. Narx arzon bo'lish kerak. Narxni arzon qilamiz. Arzon qilamiz. Qo'ylar ko'rsatamiz unda. Mana akalar. Bular hammasi nima bular? Bular qo'zi hali. Hammasi qo'chqor shekilli. Qo'chqor. Dumba razredlar hamma yo'q. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa mana bu to'ro'yim zot yo'nalishiga tavsiya qilaveradigan ekan hammasi. Jasurbek shu zotqa baqadiganni aytib qo'ydim. Hammasini. Ha, qo'ysangiz buni kayfini qilmaysiz. Zotqa baqib, nasldor qilib, nasl olib yursangiz maza qilib berasiz. Hammasini bir joyga odam qo'yam, maza qiladigan ekan. Maza qiladi. Buni qo'ylarni qaranglar, quloqlari qaranglar. Quloqlari ham shalpan quloq, yuzlari chiroyli, bagarbon o'sdi, oyoq qo'llari baquvvat. Mana dumbalari ham o'zi yorma dumbadan ekan, dumba razreslar hamma yo'q aytib. Jasurbek bo'yi necha chiqadi bo'yi taxminan? Bo'yi endi Bo'yi necha chiqadi bular? Bo'yini o'lchamadilar. Bo'yi 85 ga beraveramiz bo'yini. 85 ga, qayda ikkita 85 chiqadigan o'xshab turibdi o'zi. Ikkita kattasi bor. Aytib o'tgandek, ikkita katta, ikkita kichik. Ikkita kattani 85 ga oladi. Ikkita kichkinasi 80 ga olishaverar ekan demak. O'ylardi bitta akalar like bosishga arziydigan bo'lsa, bittadan like bosib, shu kommentga otangga rahmat deb urib o'tasizlar. Jasurbek, bularni yosh o'yligi nima dedi? Qo'zi dedingmi? Qo'zi hali. Hammasi qo'zi. Qo'zi. Qo'zi bo'lsa jonivorlar, hali tish buzmagan o'sha zotga chiroyligida olib, o'zi boqib, zot olaman degan ko'kalarga tavsiya qilamiz. Mana oldilaridan de video qilamiz. Mana O'ziga o'xshagan quloqlari, mana busini qulog'ing boshqacha ekan, mana businiki. Dumbasi ham maza ekan. Jasurbek, bular yeb ichishlari, sog'ligi yeb ishlari zo'r. O'zim sinab ko'rdim. bularni Jasurbek oladigan bo'lsa, bitta obunachini o'zi shunday narxini eshitib, mashalloh, narx o'ta arzon bo'pti. Oldim hammasini jo'natavering deyishsa, qaygacha dastlabki qilib beramiz? Toshkentga dastlabki qilib beraman. Toshkentdan u yog'iga so'rab qolishsa-chi? Kelishamiz. Toshkentdan u yog'iga kelishinglar. O'ziga o'xshagan chiroyli narx qilib beraman. Ha, Jasurbek narxini ham bitta sindiraylikchi. Narxinimi? Mana shu ikkita kattasi, bu bilan o oldinda ketyapti turgan. Oxiridag'ini oldinda ketyapti turgan kattarog'i. Ularga 6 million 500 mingdan. Ye? 6 million 500 mingdan? Ha, bugun bomba qilib berdik, narxlar arzonladi. Narxlar haqiqatan arzon bo'pti. Menga ikkovichi. Nari ikkovini undan ham arzon qilib beraman, 6 milliondan. Bu ikkitasi 6 milliondan, bu ikkovi 6,5 milliondan. Jasurbek, Toshkentga dastlabkini ham qilib beraman. hammasini olishsa qanchaga beramiz bir savdoga? Hammani olishganmi? O'ziga o'xshagan chiroyli qilib 25 millionga yetkazib beramiz. Ozma sayrni ham qo'yib beramizmi? Ozma sayrni ham qilib beramiz. Hammani bir joyga oldim deyishganga. Qancha qo'yib beramiz yo'lida? Yo'lda? Ha. Ayting, bo'ldigan qilib. Bo'ldigan Dastlabkasi ichida. Ha. O'tib beramiz. Qanchadan o'tib beriladi shu dastlabkasi 100 mingga ichida? o'tib beramiz. 100 mingdan. Ha. Bor aka, joningiz sog' bo'lsin. Mana akalar endi ko'rib olinglar, haqiqatan yaxshilab ko'rib olinglar. Narxini boshida aytib o'tgandek arzon qo'yaman deb, haqiqatan qo'ylar narxi o'ta arzon ekan. Qo'ylarni bo'yi 85 ga olaverasizlar, ikkita kattasini, kichkinasini 80 ga olaverasizlar. Qo'ylar 80 emas, 85 ham chiqadi kichkinasi ham. Xudo xolisa qo'ylarni zotga boqaman degan ko'kalarga chiroyli qilib boqib, tarbiyalab, boqib bolasini olib yurgan o'ta go'zal kelishga chiroyli qo'ylar ekan. Qo'ylarni yurishlariga ham e'tibor bering, mana uzoqdan olamiz. Dumba holati, mana sifati o'rta emas, sifati zo'r, prosta
Go'nglar taglari sal-pal og'baq qara beradigan, junini olib o'ta go'zal bo'lib qoladigan variant ekan. Narxini ham o'ta arzon qildi. Video kimga yoqib like bosishni unutmanglar, jo'natib qo'yasizlar. Shunaqa qo'y qidirib yurgan, zotga boqaman degan aka-ukalarga jo'natib qo'yasizlar. To'rovini ham narxini o'ta arzon sindirildi. Qo'ylar shu Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepa Qo'rg'on qishlog'ida Jasurbek ukamizning xonadonida turibmiz.